O'rtoqlar, mana shu Nexia 2miz, xudo xohlasa, bizga olib keldi. Egalari aytishicha, juma, shanba aksiya qilayotgan ekansiz, keldik dedi. Lekin bilasizlar, biz e'lon berganimiz yo'q. Lekin shu insonni mashinani qilib berdik. Mana birodarim bo'ladi. Qaranglar, o'rtoqlar, shunaqa insonlarga o'xshagan insonlar bo'lsa, ular uchun bizda har kuni aksiya. O'rtoqlar, shunaqa insonlar bo'lsa, shunaqa videomizni tashlab qo'yinglar. Bemalol juma kuni har doim, har juma, shanba ularni biz aksiya qilib kutib o'tirmaymiz. Bemalol kelib, bezochirat tishini qildirib ketsa bo'ladi. Kupchasi bormi? Qani, kupchasi. Oy, kupcha. Qaranglar, o'rtoqlar, man qo'limdagi pul turgan eskiroq, xudo xohlasa, mana shu insonga biz bitta pul beramiz. Bering, obunachilarimizni. Buyog'i bizni Instagramda kuzatadi, mana shu insonga beramiz yangi, новый. Sovg'a, sovg'a. Hali qanday signal bitta bosingchi. Bo'ldi, okey. Bittasi cholar ekan, baxtijon. Bittasi cholar ekan. Man sizga birdan yangi ikkita signal. Ikkita signal. Sizga qo'yib olamiz birdan. Agar menga olib kelsangiz boshqa kun o'zim sizga zakonni qilib qo'yib beraman hammasini. Bolalarga nima deysiz? Obunachilarga, o'zizni obunachilarga gap yo'q. Bemalol xizmatlar bo'lsa, o'rtoqlar, yana 12 vodga kelib ishinglarni tuzib ketishinglar mumkin.